Oldu Toshkentga kelsang, boshqa respublikaga kelgan o'xshardingda. Pasport olib yurish kerak. Pasporting bo'lsa, meni savol qilib qo'yar. Necha yil hozir? 2020 bormidik, yashadikmi? Qaytdik. Pand yedirishgan ataylar. Shayx hazratlari bag'riga bosib rahmat aytganlar. İsmi Muhammed aka tahoratim yo'g'ida aytgani ayta olmadim degan ekan. Oxir konsertlarda jimpirlar kiyib ko'rgansiz. Ustozim prezga yetib qo'ymaysizmi desam, menga sog'ligim kerak. Balam, men u insonga o'xshab qiziqchilik qilishimni bilmagan ham u inson. Kuldiraman deb xafa qilib qo'ygan odam edi bo'lganmi? Hokim. Kishna ko'zini ochib, hokim bo'la buni so'zi ham bormi dedim. Hokim tordi, shundoq qo'ydi de. Tutib oldi u. Konsert o'xshamagan 3800 ta odam oldida men juda vijdonim qiynalgan. 2,5 soat operatsiya bo'ldim. Ayolim, qizim, men uchalamiz edi. Boshqa bolalarim yo'q edi paytda. Shu katta yo'lda ketyotib, shu ko'z ketib qolgandi. Pastga dumalab ketgan mashina. 3 kun bo'ldi shu mashinani olgan. Hayotimda niyat qilib olgan birinchi mashinam edi. Uzoq yil ijarada yashagansan? Necha yil? 6 yil. Qishda chiqarib olgan bir marta uyda egasi. Qizim yig'laganda hushimga kelganman. Tekshiryapman, u doktorga bu ha, men qoni zartib qo'ya, yo'q, tegma, kelgan ortasan, bolaga qaradi. Kim o'tir? Dading ana piyolani otadi hozir, men senga chiqib ketaydi. Piyola shashlardan bilar ekan-da. Oxirgi unvonni Obid akam olganlar. Xizmat ko'rsatgan artist. Nima uchun berishmaydi shu? Nima uchun? Shuni so'rang, kim kimga aytish kerak shuni? Nima uchun? Paytda polis bo'lsa ham uyalanmasdi. Borib, kalit bilan ochib, kirsam, yotibdi-da uxlab. Hozir Rossiyaga borib ishlab keldim yozda. Hojiboy aka, dada chiqing tepaga desa, oyoq, bolam, oyoq degan ekanlar-da. Eslasam qo'rqaman, eslasam. Nima dey? Endi konsertingizda nima deysiz? Amin, mana shu dastur chiroyli bo'lsin. Elga manzur bo'lsin. Ilohim. Kommentariyalar yaxshi bo'lsin, Alloh. Amin, Alloh. Kommentariyalar qo'rqib qolma. Assalomu alaykum, e'tiboringiz markazli Intro TV kanali hamda Feruz Muhammad. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Intro TV kanali muxlislari. Yaxshimisizlar? Aka, yaxshimisiz? Sizni podpisingiz zo'r, lekin transmotoringiz ham zo'r. Rahmat, rahmat. Men nimaga keldim o'ylaysiz? Endi intro berish uchun. Yo'q, transmotorlar zo'r bo'lgan uchun keldim. Rahmat kattakon. Ilohim, bu intervyuda transmotor ko'p bo'lsin, foydali bo'lsin. Bo'ladi, bo'ladi. Nasib bo'lsa, xudo xohlasa. Zo'r bo'ladi. Sizda har doim zo'r bo'lgan. Ilohim, ilohim. Siz ham yaxshi bo'lgan, qarang. Sizda Muhammad bor ekan, qarang. Alhamdulillah, Allohga shukr. Chiroylisiz, aka. Rahmat, rahmat. Rahmat, rahmat kattakon. Qaysi birisiz? Terus. Terus. Bitta kommentariya qoldirdi. Xolos. Oxir familiya. Terus Muhammad qaysi bir ismimdi deb kommentariya qoldirilgan ekan. Endi shunaqa bo'lishi mumkin, kimdir tushunmasligi mumkin, ha, o'shunaqa. Aka, salomatmisiz? Dadangiz ismlari nima? Islom. Islom aka o'g'li deb bittasi. Dadasiga men istamagan o'g'li dedi. Siz so'rabdi-da haligi odamdan. Nimaga ismini aytmasdan istamagan o'g'li dedingiz? Desa, ismi Muhammad aka tahoratim yo'q edi aytgani ayta olmadim degan ekan. Qarang. Ulug' ismda. Alhamdulillah. Yarashibdi. Munosib bo'lish nasib etsin. Ilohim, hammamizga. Ilohim, ilohim. Do'ppingiz ham yarashibdi. Rahmat kattakon. Rahmat. Rahmat. Aka, kayfiyatingiz yaxshi. Maqtagan keldingmi yoki? Kayfiyatingiz yaxshi, ko'z tegmasin. Kayfiyat zo'r. Konsert oldi, mana tayyorgarlik jarayonlar boshlandi. Kecha bordik tayyorgarlik jarayoniga. Mana shu repetitsiyaga bizga ham pul to'lashadi, ham bizga nima deydi? Qanaqa chiqqan chiqmagani aniqlab beradi bu tomoshabinlaringiz, muxlislarimiz. Bugun ham shunaqa muxlislar yig'ilib kelishibdi. Salomat bo'linglar. Zato bugun sizlar yangilardan eshitasizlar. Har doim ma'qulmi? Xudo xolisa zo'r deysiz. Jonli tomoshabin bilan. Albatta. Savolni ko'rasiz. Ha. Aytmoqchi bo'lganim, har doim katta konsert oldidan shunaqa o'sha nima deydi? Sanatoriyani davolanuvchilar uchun alohida konsert qilib, ular sinovdan o'tkazib yil davomida. Yil davomida. Yil davomida men repertuarimni sinayman. To'ylarda, konsertlarda, nafaqat sanatoriyalarda, konsertlarda ham, to'ylarda ham gaplashib o'tirganda ham
Mana Interview TV degan kanal rasmiyligi internetda bir kanal bor, o'sha kanal bugun syomka qilyapti. Mana shu kanalga intervyu berishimiz kerak. Biz mana shu repetitsiya jarayonlarini ham bugun olib, chiroyli qilib ertaga shuncha bir chiroyli o'tiraman. Aytilishini mana haqiqatdan reja qilgan shu bitta hazili latifani aytaman deb, lekin sinovdan o'tmagan. Odamlar kundira olmagan. Uni olib tashlaysiz. Olib tashlaymiz. Olib tashlaganlaringiz bormi? Var. Bir ortasını aytib bering shu dat. Latifa yo'q endi, gaplarni orasida yemagan joylarni olib tashlaganmiz. Haliga var, shunaqa hozir esimga kelmayapti, bor. Ko'p bo'ladi bunaqa holat? Yo'q. Ko'p bo'lmaydi. Ba'zilar eskirib qoladi. Mavzudan mavzu eskirib qoladi. Masalan, o'sha paytda dolzarb bo'lib turadi, internetda shov-shuv bo'lib gap-so'z bo'lib turadi, keyin eskirib qoladi. Ularni yo'q tashlaymiz. Bu safar internetdagi o'sha nima deydi, trenddagi mavzularga qay darajada qo'l urilgan yoki urilmagan? O'zi men internetdagi trend mavzularga qo'l urmayman-ku. Qo'l urmayman-ku. Kechali Bravo'ni konsertiga kirdim-da, qizlar turibdi-da, keyin bitta bola chiqdi-da. Ota bemidi bu jonmidi? Ana Xorazmda sumalak qilgan qizlaru deydi, butun zal kuldi-da. Men kulmadim. Keyin uyga kelib, nima bo'lgan ekan? Nima bo'lgan ekan deb internetda qarasam, internetda bir shov-shuvli bir voqea bo'lgan ekan, o'shanga shama qilingan ekan. Ko'ryapsizmi, internetni tushunmagan odam? To'g'ri. Tushunmaydi. Shuning uchun meni muxlislarim ham internetni tikiladigan muxlislar emas-da. To'g'ri. Xo'p, Bravo'ning konserti qanaqa bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Millionniki qanaqa bo'ldi? Millionniki kirganmi? Endi bo'ladi. Yo, mana taqdim qilingan YouTube ga yaqinda chiqqanmi? Endi u yerda o'zlari ham aytishdi-ku. Baribir pandemiya ta'siri bo'lgan, tayyorgarlik juda kam fursat bo'ldi. Qiyin. Bu katta sahnani qisqa fursatda katta konsert qilish qiyin. 15 kun ichida konsert qilingan ekan. 15 kun ichida qiyin. 5-fevral kuni konsert o'tkazish uchun ruxsatnoma berilgan bo'lsa, boshqa qilingan bo'lsa, biz 14 kundan keyin o'sha konsert qo'yishimiz kerak. To'g'ri, o'tgan yilgi tayyorgarligimiz bor edi, lekin 1 yil ichida qancha suv oqib o'tdi. Bularni ham hisobga olishimiz kerak. Aslida ham shunaqa payt bo'lib qolganmi? Tez konsert yo'q, bo'lmagan. Umuman. Yo'q. Eng kam tayyorgarlik ko'rgan konsertingiz qancha vaqt bo'lgan? Men yil davomida tayyorlanib yuraman. 1 yil mobaynida. Ha, hozir mana 2000 nechinchi yil hozir? 2021-yil. O'sha koronavirus bor, chislalarda ham yillarda ham ana qoraya, bilyapsizmi? 2020 bormidik, yashadikmi? Qayerda edik? Uyda o'tiruvdik. Uyda o'tiruvdik. Zo'r latifayiz bor-ku? Ha. Yo'q, o'tib ketib qoldi 2020. Mana hozir 2021 yilda, 1-chi yilda qo'yilgan konsertim, repertuarim tayyorlagan bo'lsam, keyingi yili qo'yadigan konsertim ham 20% bor. Bu yilga pishmay qolgan mavzular bor yana. Har doim tayyor turish kerak. Har doim. Ha, endi 1 yilda bitta konsert qila olmasak, naqib biz ijodkor bo'lib. To'g'rimi? Badiiy kengashdan o'ta olmay, o'sha misol uchun. Yo'q, naqasi yo'q. Naqasi yo'q. Yo'q, umuman bo'lmagan. Bitta gap top tashashgan. U ham esimda yo'q. Bitta gap. Gap prosta. Bitta gap top tashashgan. Million jamoasining konsertida o'sha bitta katta 30 daqiqalik bitta katta sahna ko'rinishini olib tashlashgan ekanda shu safar. Ko'pchilik bilmaydigan narsa, bu konsertda bizani bitta katta nomerimiz badiiy kengash tomonidan olib tashladi. Ha, endi virusga oid bo'lgan, o'sha koronavirusga oid bo'lgan sahna ko'rinishi ekan. Shuni olib tashlashgan ekan. Konsert dasturi umuman o'sha deylik, ssenariy yozasiz, uni taqdim qilasiz, yo buni o'tkazmaymiz degan holatlar ham bo'lganmi? Yo'q, bo'lmagan. Bo'lmagan. Hammasi shukr, o'tgan, hammasi o'tgan. Hammasi o'tgan. Konsert dasturi o'tib bo'lgandan keyin qanaqadir bir tazyiq bosimchi? Yo'q. Bo'lmagan. Xudoga shukr. Bu safar ko'proq qaysi mavzularga qo'l urmoqchisiz? Yangi mavzular jiddiy mavzular bor, lekin bu safar jiddiy mavzular bor. Qanaqa jiddiy misol uchun? Endi men bor-da. Bor. Mashinaga pul to'lab qo'yganman. Choy bo'ldi. Hali yana choydan keyin chiqishi ham noma'lum. Bor-da, xullas, mavzular bor-da.
Çindim, çindim, çindim. Hop, unvonlar muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Aziz Oxunov Abbasbek Anvarbekovich, O'zbekkonsert davlat muassasasi badiiy so'z ustasi. Qay darajada xursand bo'ldingiz? Nimaga bugun taqib kelmadingiz shuhrat medalini? Endi unvon xursandchiligi uni nima deydi? Ta'riflashga tilojiz. Xursand bo'ldim. Mustaqilligimiz 30 yillik munosabati bilan bizga shuhrat medali berildi. Men bilib aytaymi nimaga xursand bo'lgan haligi. Xursand bo'lgan joyimni aytaymi? Prezidentimizning podpislari bor ekan. Bu davlat rahbarini bergan unvonida. To'g'ri. Prezident Respublika O'zbekiston Respublikasi prezidenti deb podpislari bilan haligi kitobchasida turibdi. Bu men uchun bu zo'r xursandchilik. O'zi qiziqchilarga ko'pdan buyon davlat tarafdan mukofotlar berish ham deyarli bo'lmayotgandi, to'g'ri. Oxirgi unvonni Obid aka olganlar. Xizmat ko'rsatgansiz. Bu ancha bo'lgan, to'g'ri? Ancha bo'ldi, ancha bo'ldi. Menimcha labreddan avvalgi labredda va kanishni ancha oldingi. Nima uchun berishmaydi shu? Nima uchun shuni so'rang, kim? Kimga aytish kerak shuni? Nima uchun? Berish so'rayapti. Juda qiziqyapti, deymi? Juda qiziqyapti mana shu bola. Nima uchun shu? So'rab qo'ydim, mabodo telefon qilishar. O'zimga. Ya qiziqmaydi. Balki masalan loyiq qiziqchi yo'qdir. Ha, o'zi fikringiz qanaqa? Boshqa loyiq doppi yo'qmi ha? Boshqa qolvada doppiga loyiq dedi-yu. To'g'ri. Muhammad Yusuf shunaqa sheri bor. Ha, bo'lib qolar endi. Bo'lib qolar. Kutmagandingiz, to'g'rimi? Menmi? Yo'q, kutmagandim. Menga ham birovlar aytishdi. Telefon qildim. Internetda chiqqan ekan. Xo'p, mana eng ko'p o'qib olib gapirsam bo'lmaydimi? Ha, bo'ladi, bo'ladi. Menga g'alati qo'ying. Eng ko'p kunlik konsert dasturlaridan birini taqdim qilyapsiz. Qiziqchilar orasida menimcha bugun kunda 5 kun mobaynida yakkaxon qiziqchilar orasida konsert beradigan odam yo'q. Nima uchun sekin-asta shu biz bilgan qiziqchilar kamayib ketyapti konsert beradigan, ko'p kunlik konsert beradigan. Nima uchun ularga nisbatan talab kamayib ketyapti? Buni sabablari ko'p. Sabablari ko'p. Ko'pchiliklari yosh katta bo'lib qoldi. Ko'pchiliklarini ba'zi birlarining oilaviy muammosi bor, ba'zi birlarining sog'ligida muammo bor. Sabablar ko'p, sabablar ko'p. Tilda bir sabablar yo'qmi? Yo, endi masalan menda ham sog'ligimda ham muammo bo'ladi. Men yaqinda bir operatsiya bo'ldim. Qanaqa operatsiya? Shu ovoz burun. Lekin hozir ovozingiz g'alati. Sal o'zgargan. Sal o'zgargan. 2,5 soat operatsiya bo'ldim. Shu ovozni jaranglashini haligi hosil jarangini hosil qilib beradigan a'zolar bor ekanda, o'sha a'zolar operatsiya qilindi. Nimaga u qanaqadir kasallik bo'ldimi? O'zi-o'zi. Yo, o'sha pazuhalarda yopilgan, suyaklar qishaygan. Azgina zo'r zo'r qishgan, zo'r qanda nimalar hosil bo'lgan o'sha. O'sha operatsiya qilindi. O'sha sentyabr oyida. Endi buni sekin-sekin hali tiklanadi, sekin-sekin tiklanadi, Alloh xolasi. Mana yoshida yosh katta bo'lib qoldi deyapsiz-ku, Hojiboy aka rahmatli ham yosh katta bo'lganda. Yosh katta bo'lgan vaqtda kan. Yo, endi men yoshda ham emas, sabab bilmadim. Men sabab bilmayman. Erinchoqlik desam ko'ngillariga tegishi mumkin. Dangasalik desam ko'ngillariga tegishi mumkin. Bilmayman, sababini men bilmayman. Birovni nima sababdan sen ijod qilmayapsan, deya olmaysiz-da? Nima deb aytasiz? Nimaga ijod qilmayapsan? Nimaga konsert qilmayapsan, deya olmaysiz hech kimga. Chunki hammani o'zini xohishi, o'zini irodasi, o'zini nimasi o'zida. Imkoniyati. Xo'p, konsert haqida gap ketdi. Ustozingiz Hojiboy Tojiboyev o'sha konsert Rasan homiymi? Nima gapirmayapsiz? Deyna, homiymiz. Uni gapirtirganday bo'ldi. Pulini bu olgan, deklaman bu xudan qayotdi. Deyna, bizning homiymiz. Deyna, yana sog'indim, yana.
Şirin ekan. Xo'p, konsert haqida gap ketdi. Konsert dasturida qaysidir aytgan gapingiz boshingizga balo bo'lgan payt bo'lganmi? Yo'q. Nima balo bo'ladi? Endi misol uchun improvizatsiya dedik-ku, o'shanaqa bo'lib aytib ketdi. Yo'q, bunaqa bo'lmagan. Bo'lmagan. Lekin ustozingiz haqida balo, balo deganda balo katta narsa. Alloh asrasin. Ustozingiz haqida o'sha bir gap xalq orasida juda keng tarqalgan, Hojiboy Tojiboyev haqida. O'sha konsert dasturida o'sha kollejlarni tanqid qilganliklari uchun urgan ekan, urgan ekan. Podvolga olib chiqgan ekan degan gap menga ham aytishadi. Hey, Hojiboy aka o'zi kasal, mazalar yo'q edi. Oxir konsertlarda jimpirlar kiyib ko'rgansiz. Ustoz impreza yechib qo'ymaysizmi desam, menga sog'ligim kerak. Balam deb sahna yechib ketganlar esimda hali ham. Sog'liklar yaxshi emas edi. Sog'liklar yaxshi emas. Odamlar gapiraveradi. Odamlar gapiraveradi. O'libdi deydi-yu. Falon san'atkor, piston san'atkor o'libdi deydi. To'g'ri, o'lmagan san'atkor. Falonchi o'libdi san'atkor deb debdi xotin. Sekinchisi yana o'libdimi debdi. Desa uchinchisi sekinroq gapiringlar, o'zi kelyapti debdi. G'iybat mi hammasi? G'iybatchilarni g'iybati bu deydi-yu. Ular bilan tanishuvingiz qanaqa bo'lgan? Tanishuv shu Xalqlar do'stligi san'at saroyida talabalik paytimizda orqadan borib konsertdagi ko'rishib, tanishib, repertuarni aytib berib, ertasi kuni sahnalarga ham chiqib, institutda birinchi kursda zvezda bo'lib yurgan. Yoyilib. Hojiboy Tojiboyev hayron qoldirgan latifasi qaysi bo'lgan? Men Hojiboy aka qiziqchilik qilganini ko'rmagan. Yo'q. Bir marta institutda konsert qilganimda, taklif qilganimda telefon orqali ustoz konsert qilyapman institutda deganimda omadingizni bersin, stomatolog dedim, tishimni to'g'irlatayotgandim. Duo qilib qo'yamiz deganlar. Men bir marta o'sha yollarda parodiya qilganman, o'shani eshitganlar. Men u insonga o'xshab qiziqchilik qilishimni bilmagan ham u inson. Qanaqa parodiya qilgansiz o'shanda? Kimga? Soyib Xo'jayev, Hamza Umarov bilan, Ibrohim bilan o'xshatib berganman-ku. Hozir ham o'xshatib videosi, yo'q, hozir o'xshatmayman. Eskirdi-da u narsa, eskirdi. Videosi bor-a, lekin. Videosi bor, ha. Internetdan deb chiqarib. Ya, bor, bor, bor. Konsert dasturida bor, to'g'ri. Hojiboy Tojiboyev hamma konsertda ustozim deb e'lon qilishingiz, gapirishingiz Mirzabek Xolmetovga og'ir botmaganmi? Yo'q. Chunki Mirzabek ham mendan tashqari ham shogirdlari ko'pdi. Eng shogirdi ko'p qiziqchi Mirzabek Xolmetov bo'ladi. O'zbekistonda shogirdlar ana kuni hammasi bitta joyga yig'ilibdi, studiyaga sig'may yarim ko'chada o'tirishdi. Mirza teatridan oylik olganmiz. Ha? Yaxshigina pul berardi Mirzabek ham. Yaxshi pul berardi, xursand ketardi. Yo'q. Ha. Shu paytda 3 million berardi. Oygami? Konsertdan. Ha, konsertdan. 3 million pul olganman. 3 million normalmi? Pulida shu paytda. Sovib ketganman. Uzoq yil ijarada yashagansizlar? Necha yil? 6 yil. Qiyin bo'lganmi? Kimga oson bo'ladi ijarada yashash? Qiyin bo'ladi. Qildisda o'tirganda o'tirasiz. Qishda chiqarib olgan bir marta uyda egasiz. Nima qilganingiz? Yanvarda. Ha? Nima qilganingiz? Boshqa kvartiraga borganmi? Nima qilaman? Qiziq voqealar ham bo'lganmi? Shu paytda puliz bo'lsa ham uy olamasdingiz-da? Ha, birov nomiga olardik. Olmazsınız propiska. Propiska bo'lmagan, shu birov nomiga, propiska odam nomiga o'lgan. Ishga ham emas, propiska yo'q deb. Prezidentimizga rahmat, shu propiskani yo'q qilganlardan keyin. To'g'ri. Toshkent ham O'zbekiston Respublikasiga qo'shildi. Endi Toshkentga kelsang, boshqa respublikaga kelganga o'xshardingda? To'g'ri, to'g'ri. Pasport olib yurish kerak. Pasporting bo'lsa, meni so'roq qilib qo'yardi. To'g'ri. Bo'lganmi, qamab qo'ygan payt bo'lganmi? Yo'q, endi qamab qo'ymagan-ku. Mazmuni qotirgan payti bo'lganda. To'g'risini aytish kerak-da. Mana Xudoga shukr, hozir mana yurtboshimiz shu propiskani yo'q qilganlaridan keyin Toshkentdan uy oldim, mashina oldim, ishga kirdim, ichki ishlar ansambliga. Oldin shu propiska muammosi bor edida. To'ppa-to'g'ri. Bor, to'ppa-to'g'ri. Yangam bilan qanaqa tanishgan? Sovchilar orqalimi yoki? Yo'q, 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 man. Bizi Lyubov, sevgi, muhabbat. Shuni yozishibdimi? Ha. Ha, bu internetdagi savollar. Ha, biz sevishib
turmuş qilyapmiz. Anjondandan bular? O'zim ham qishloqim. Bitta mahalladan. Tushunali. Yaxshi qiz mahalladan ortmaydi deydi. Nega O'tkir Sidiqov, aynan O'tkir Sidiqov boshqa. Yaxshi ko'raman shu odamni. Gramotli odamda. Chiroyli gapiradi. Bu safar ham ularmi? Xudo xolasa. Sal mazalari yo'q edi bir ikki. Ha, yozda sal bo'ldilar, gaplashdim. Shunaqa. Keyin telefonga yaxshiman dedilar. O'tkir aka Necha yil bo'ldi shu inson sahnaga chiqqaniga? 50 yil bo'lgan. 50 yil bo'ldimi? 50 yil bo'lgan, aniq. Ha. Shu e'tibor berib turaman-da, keyin yanaga o'tirmaydilar ham. Ustoz o'tiring desam, bemalol. Shimim g'ajim bo'ladi. Qarang, qanaqa sahnaga hurmat. Qanaqa sahnaga hurmat? Kostyum shunda, galstukda, tufli yaltirat. Televideniyaga jimpir kiyib chiqyapti hozir tektalar. Feruz, nima deysiz? Kurtka kiyib chiqyapti. Gapirsiz gap ko'p, suvdan iching. Rahmat. Xo'p, qaysi mavzularda latifa qilishga qo'rqasiz yoki o'zingizga yib ko'rmaysiz? Diniy masalalarda. Panda yib qolgan paytingiz bo'lganmi? Pand yedirishgan ataylan. Men gapirgan gapga bitta domlaning masalasini montaj qilib chiqarishgan. Ataylan dushmanlikka qilishgan. Lekin men boshqa maqsad bo'lgan edi. U domla ham boshqa odamga gapirgan. Domlaning qachondir gapirgan gapini mana gapimdan bundoq kavlab turib, bundoq topib turib, doliga domlaning masalasini bundoq qo'shib turib qilishdi, yaqinda qilishdi. Kim qilganini ham bilaman deng. Kim qilganini bilmayman. Kimdir qilgan, kimgadir kerak bo'lgan shu. Diniy masalada ehtiyot bo'lish kerak. Aqlimiz yetmaydi-da u narsalarga. Bismillahir Rahmanir Rahim deb Alloh deb sahnaga chiqib kelyapmizmi? Allohga shukr musulmonmizmi? Allohga shukr. Biz hech qachon musulmonchilikka bir qarshi gap gapirmaymiz hech qachon. Xudoni o'zi asrasin bundan. Hamani asrasin. Bilmeyem gapirib qo'ymasin hech kim. Ilohim, ilohim. Va keyin Xudo ko'rsmasa endi fitnada bu fitna bo'ladi. O'sha banda adashuvchi, banda xato qiladi. Va nimadir xato qilib qo'ysa ham uni yoyishmasin imkoni bor. Yoymas kerak. U musulmon musulmonga kir qidirib noto'g'ri-da u. To'g'ri, to'g'ri. Bu yerda qancha gaplar gapirganmiz. Masalan, menga shayx hazratlari rahmat aytganlar. Yo'g'i? Shayx hazratlari bag'riga bosib rahmat aytganlar. Nima uchun? Aroqni gapirganim uchun. Eslating shuni bizga. Aroqni ushlab niyat aytadi. Tilay bildiradi. Deyarli duo qilib uxlab qoladi. Eng ko'p ichgani duo qilib, voqeani aytib berganman aroq haqida. Irimlarni gapirganman, irim bidatlarni gapirganman. Pichoqni olib qo'ymas, duoni kesadi pichoq degan gap. Keyin nima deydi? Shu irim bidatlar haqidagi repertuar qilganman bir chiroyli narsa bo'lgan. Ichkilik boshqa. Nechanchi yillar endi bu? Bundan oldingi konsert bo'lsa kerak, bir ikkita oldingi konsert bo'lmi? O'shanda bosh imom xatib musulmonlar idorasining boshlig'i edilar u kishi. Bag'rlariga bosib rahmat aytganlar menga. O'sha gap degan u ko'p bo'lgan. Ko'p domlalar rahmat aytgan shu gapimizga, shu repertuarimizga. Keyin o'zlari ham aytishgan. Shuni biz masjidda 1000 ta odamga gapirsak, Ramazonxon mana 4000 ta odamga gapirdi. Mana bu disk chiqqandan keyin millionlab odam eshitdi bu narsani. Deb ko'p mana shu domlalardan rahmat bo'lgan. Men konsertimga ko'p domlalar ham ko'p kelishadi. Kim mabora qiziq so'ramaganmiz misol uchun hozir har xil gap so'zlar borki bu joiz yoki joiz emas umuman nima degan ular so'rab olganman men o'sha gaplarimni so'rab olganman ha ulardan so'rab avval so'rab olib aytganman mana shu bitatdi men bitatdi va shuni noto'g'ri deb aytmoqchiman kulgi qilib kulgi qilmoqchiman men bu narsani shunday qilmoqchiman deb so'rab olganman qiziqchilik kasb haqida qiziqchilik kasbi haqida shayx hazratlarini bir
mavzular bor. O'shani eshitib xotirjam bo'lganman. Odamlarni kuldiring faqat yolg'on bo'lmasin deganlar. Yolg'on bo'lmasin va yomonlikka sabab bo'lib qolmasin. Faqat qiziqchilik, san'atda har qanday turi yaxshilikka xizmat qilish kerak deganlar. Yomonlikka xizmat qilish kerak emas deganlar. Shunda sal xotirjam bo'lganman. Demak, niyat yaxshi bo'lsa, maqsad yaxshi bo'lsa, demak, bu ishni qilsa bo'lar ekan. Odamlarni kuldira olmay qolgan konsertingizdan bo'lganmi? Bir marta bo'lgan. Nima bo'lgan? Asabiylashib bitta konsert, bitta seans o'xshamay qolgan. Birinchi kun. Qanaqa bo'lgan edi? Nimada asabiylashib? 2017-yil. Ha, bir xonanda qatnashgan o'sha konsertimizda. Shu xonanda bilan sal gapimiz qochib, asabiylashib o'sha asab ta'sir qilib konsert o'xshamagan 3800 ta odam oldida men juda vijdonim qiynalgan. Umuman kuldira olmagan. Yo'q, bo'lgan. Kulgan, konsert yaxshi bo'lgan. O'zim yoqmagan. Ha, ha. O'zim ko'nglim to'lmagan. Xo'p, ko'ngil to'lish jarayoni qanaqa? Qanday bo'lsiz? Qanday maza qilasiz-da? Ana shu. Hamma kulish kerakmi uchun? Kuladi, hamma kulish. Hamma kulish shart, deydimi? Shunaqa ko'rsatib bo'ladi. Hamma kulish shart emas, lekin ko'rsatib bo'ladi. Yo, o'zi bilinadi. Bilinadi konsert. Zo'r yo, zo'r emasligi bilinadi. Sizning konsertingiz qanaqa bo'lganini aytaymi, kim aytib beradi? Kutida bilet sotadiganlar aytib beradi. Ha, ularga aytishadi. Yo'q, ular kirib o'tirib o'zi aytadi. Konsert zo'r bo'ldi, ertadan bilet zo'rib ketadi deydi. Ana shular to'shingizni o'shalar aytib beradi. Konsertingizga biletlar har doim sotilib ketganmi yoki sotilmay qolgan payt ham bo'lganmi? Xudo saqlasin. O'tgan safar konsertimizni bir hafta qolganda kassa yopilgan. To'liq yopilgan. To'liq bilet qolmagan. Qo'llari qolgan bo'lishi mumkin. Qo'lda ham qolmagan. Necha puldan necha pulgacha? Konsertmi? 25 ming eng arzon bilet. Qimmatichi? 300 ming. 300 ming. Birinchi qatorlar. Korobka oldi shu joyda. San'atkorlarga ham taklifnoma berasiz? Beraman. Beraman. Bu safar beraman. Chunki so'raganlar ko'p. So'raganlar ko'p. Qancha foyda qilasiz endi? Gonorar qancha chiqadi? Kassetdan million foyda qilaman. Katta foyda ekanmi? Ha, katta. Ancha odamga motivatsiya bo'ladi bu. Ha, million. Hamma qiziqchi bo'lib ketadi endi. Ha, dollarga hisoblaganda ming boradi. O'zi nima uchun qiziqchilik kasbiga harakat qiluvchilar kam? Yo'q, biz bilmaymiz bular. Shogirdlaringiz ko'pmi? Bor. Nechta shogird? Bu yil mana ikkitasi chiqadi. Diyorjon har yil konsertimda chiqadigan shogirdim va Nodir qiziq. Biz zahli yana bitta shogird oldik. U yigit ham yaxshi hozir. Bu yil ko'rasizlar, Xudo xolasi. Xudo xolasi. Shogirdlar yaxshi. Mana oxirgi repetitsiyadan bitta olding, sizlar borgan kungi repetitsiyamidi? Undan oldingi repetitsiyada o'xshamadi chiqishlari. Men aytdim, yana o'xshamasa chiqmaysizlar. Tomosha o'tirasizlar dedim. Deyodim, yaxshi, kecha kelib o'xshatishdi. Hozir sizlar bu yoqda dam olasiz deb o'ylayapsizlar, onajon? Haqiqiy dam u yoqda bo'lyapti. Kelmaga mazza. Bizda o'zbeklarda koronavirusga qarshi koronavirus bor. Yaxshi, bor, shogirdlar bor, Xudo xolasi. Xo'p, ijod qilishga qiynalgan, ilhom kelmay qolgan paytlar bo'lganmi? Bo'ladi. Kelmasa qiyin. Kelmasa qiyin. Chirasiz ham kelmaydi, o'tirsiz ham kelmaydi. Uchgani botirib olmaysizmi? Kelmaydi. Konsert payti kelgan paytda va quyilib keladi. Konsert payti shunaqa holatdan bo'lib qolishi mumkinmi? Nima masalan? Ijod umuman ilhom kelmayapti. O'sha gaplaringiz ham bo'lariki o'ylab qo'ygansiz, ha. O'ylab qo'ygansiz, lekin gapirmoqchimasiz yoki qanaqadir o'z xohlaganda gapira olmayapsiz. Kayfiyatingiz bo'lmagan. Sizga o'xshatmi? Kayfiyat buzgan o'sha telefon qilib boshqa qilib. Nimaga bilib? Aytdim-ku o'ylagani bir qo'shiqchi bilan bo'lgan voqea. Bir marta bo'lgan. Undan boshqa holat. Boshqa bo'lmadi, Xudoga shukr. Bo'lmasin. Bo'lmasin. Iloyim bo'lmasin. Kafeyadagilar o'zi bizga ustozlarimiz aytishganda, shu sahnaga chiqishdan oldin kastim vishilka deydi, vishilka. Vishilkaga deydi, kastimingga chiqib qo'yib sahnaga chiqqin deydi. Kastim degani qaysi ma'noda? Hayotdagi ham tashvishlar, muammolar, umuman hamma narsani sahnaning orqasiga qo'yib chiqish kerak.
Zini şimdi kıyandan ki yana çıkıyorlar ki gazetemin ki git orası anlaydı. Hakkımız yok. Tamaşabinge keyfiyatımızı yomalligini sezdirişke ve o şey keyfiyatta yapırışke hakkımız yok. Tamaşabin pul tölep, vakt acıratıp gelip oturuptu. O özü halı gen zavkını op getiş gerek. Olmasa biz bu işi yığıştırışımız gerek. Otası ölüp sahneye çıkan sanatkarlar var. En sağol bir mahçıydım. Var şuna sanatkarlar. Var var. Kanser bilet satılgan, otası ölgen, çıkıp sahneye çıkan. Ben o dediğine o şey, bravo hakkıda gelip gitti. Moldopam'da bugün şuna kadar. Otabeyi Mirza Harif'te mi bugün? Otabeyde. Dönümde bugün, dizayn. Dışarıda gidi bugün. Ha? Köpçeliği de bugün buna. Şükür Ekem'de bugün. Sıra ilüptü. Şöpeyt Mirza Tiyatır dedim bana. Lekin çıkan bile. Mekles. Bilet satılgan, halk. İlacı yok. Daha sayısın abi bunlar. Allah hazır olsun. Oli maksat değil mi? Oli maksat ne? Kaysi, hayatta mı? Ya ki sahnede. Sahnede, sahnede. Oli maksat özümden bir mektep kaldırış. Özümden bir yakşı nam kaldırış. Yakşı şagirdler kaldırış. Şu kızıkçılık sanatta ne? Bana şu oylavi kursa buladı degen fikrini kaldırış. Maksat şu. Oylavi uzarız kaysı dasturlar kurasla. Kızıkçılar kaysı dasturlar mı? Oylavi hoca yok yani kuramız. Kızıkçılar. Ben hamasını kuramam. Lekin oylavi hamasını kurmayımız. Şimdi. Lekin özüm hamasını kuramam. İzgırın soğukta ötken toy hakkında zor latife. Şu toyga bargen ben de. Hayatımdan başımdan ötkizgen vakıya şu. Şuna kadar mı köp bugün beni? Haa. Ben orta keşlik yürürdüm mu davranırdı? Orta var yürürdüm. O parkin, tarkin, piskin, taşmuri, tuytipe, ohangaran, angren, çınaz, çırçık. Ama taşkevi vilayette de kışlarda şuna kadar toylar gibi bark olardıydı. Apple keteşe koyuşardı. Lay, soğuk. Taktaşa koyup koyuşardı sanatkarlığa. Ayağa zah etmesin. O şu, tuyda görgelerim şu repertuar. Hamas, körüp özü o gen. Sakkat var hamas. Tuğunlar mübarek, küldürün kabı kursatuğlar gibi çıkışkılı gensiz. Bu kursatuğlar keyin icadıyla kay derecede trampilin bölüm hizmet giyen. Ben, en baktlı kızıkçılardan ben desem ben bölü uğradı. Çünkü, hama bile icat kıpmanı. Hemen, ustazla bile ne? Abutekan bile cihat kıldım rahmetli bile, ustaz bile. Mirza Beyken bile birge cihat kıldım, sahnelerde çıktım. Artık Sultanım bile birge cihat kıldım. Zakir Açil deyip bile cihat kıldım, sahnelerde çıktım. Balıcan Şapşiyip bile cihat kıldım ben, sahnelerde çıkan ben. Hemen kızıkçı bile çıkan ben. Ne bile örgen genç sularda? Hemen halkınlar sorgen. İnsan için. Kimdendir şicatı örgengen ben, kimdendir icatı örgengen ben, icadi coşkırlığı kimdendir? Ben Mirza Beyken'de tempini örgengen ben, temp degenler sahilege. Mesela sahneye çıkan payıttı Mirza Beyken bunlar mikrofonlarını düşürüp, biz bunlar icra kılıkken payıttı. Temp, temp, temp deyip durardılar. Şicatı örgengen ben, temp, ben yani sanatlı da eti yapmam Rusça'da. Şu an o sahne çük etmesin, kutar kutar deyip durardılar de. Abutekeden, başkalardan, hamastan ürgen, ürgen şükeri, ürgen şükeri, hemen az ürgen şükeri. Bitti dedim ki bağlanıp kalış gerekemez. Sizin Instagram sahfinizde kaldırılgan savallardan okuyayım ben. Sizin Instagram'ınızda kaldırılgan. Nemu üçün sizin konsertinizde kirsem köp kule veremem de. Savall kaldırılgan. Vay aylanıp gitti, kim eken şu adam, büyülem kirsin. Hop, okutucuların oyluğu kaçan aşağıda? Açtık ki. Açtım. Okutucular da aile bir zor hazır. Okutucular da aile bir zor. O şey okutucular aile geliştirgen böler mi dedi Buray? Yok. Ne için? Aşken ne genk? Pul için emez. Ne ben örgütemem ben. Ama kızık çilgen bir tane şunu örgüt çilgen mümkün. Ha onda kabası böyle şunu. Böyle ne onu? Ha öz işleyim ben o. Ha doğru. Çümle aile ki işleyim ben. Çünkü işler kadımım ben. Ha ha. Aileyi ayıp koydum. Ha ya normal değil. Yaxshimi? Xo'p, qotdamasin unaqa.
Katta bo'lsa aytish kerak emas, to'g'rimi? Ha? Katta bo'lsa aytish kerak emas. Yo, katta bo'lsa aytursin, nima ish qilasan sen, shuncha pulga deb qolish mumkin-da. Xo'p, birinchi ustozingiz haqida gapirib bering degan savol bu. Birinchi ustozim qishloqda. Muhammad Azaga Hasanov degan odam. O'zlari ham qiziqchi. Shu inson birinchi bo'lib mana sahnalarga yetaklagan. Maktab paytida. Ko'p maktabdan darsdan qochganmiz. Maktabda darsdanmi? Yo'q, darsga qochmaganman-u. Tadbirlarga qatnashib ko'p darslar qolib ketardim. Bahoni qo'yib berishardi. Konkurslarda qatnashardim. O'zbek qiziqchilar ichida eng zo'r kuldiradigan siz degan paytda kimdir shunaqa deyishi mumkin. Ko'p odam bunaqa deydi albatta. O'sha vaqtda xayolingizda qaysi qiziqchi sizdan zo'rroqligi o'tadi? Zo'r savol ekan. Bo'ladi-ku, misol uchun. Zo'r savol. Avvalohim siz eng zo'r kuldiradigan qiziqchisiz, bilasizmi? Hojibek o'tadi. Hojibek kuldirishda emas gap. Hojibek deb nuqtalar zo'rdi falsafa. Va uylariga borganda kitob javonlarini ko'rganman Hojibek aka. Anekdot kitob bo'lsa bir dona bor edi. Qolgan hammasi falsafa edi. Shoning. Hammasi falsafa edi. Kitoblar. Ular eng yoqqan hazili qaysi anekdoti yoki latifa? Ey ko'p-ku. Xo'p, men mazaq qiladiganlarim zo'rlari bor. Qaysi? Atom bombalarga mazaq qilaman, futbolga mazaq qilaman. Zo'r, ko'p, hammasi ham. Zo'r nimalari bor. Hali sevishganlar qishloqda. Soat 5 da ko'rishilmiz. Zo'r, armiya vabshe zo'r. To'ylarda ular ham o'sha latifalarni so'rashadimi sizdan? Yo'q. So'rashmaydi. Chunki latifani kim kibata so'ramaydi-da. Ha. Eshitgan narsasi. Xo'p, nima uchun bo'yin bog' o'ylab topilgan? Bo'g'ish uchun. Men Feruz e'tibor berganmiz. Taxmin. Birronta konsert zalda emas. Konsertimni gaz taqmaganman. Ya taqmaganman. Lekin bo'yin bog'lik mening charasimni ko'rganman. Rasmga tushaman. Diga gaz taqmayman. Galstuk taqsam oldimda birov ketayotganga o'xshaydi. Juma xalat qilar shu narsa menga bor. O'rganmaganman men qanaqa qilib. Xuddi baytimni birov ushlab, doim gapirib aytgan bo'lsam, men avantimdan bo'g'ib. Nega faqat bosh barmog'ingizni ko'rsatib rasmga tushasiz? Zo'r deganida bu. Mammami? Ha, bu zo'r degan. Habib bunday qiladi. Shunaqa. Hammasi Allohdan deydi. Mashina endi o'sha. Nima qilib qo'yganda endi? Safarda bo'lib, to'y tomoshalar bilan bo'lib qolib, diydor qiyomatga qolgan paytlari bo'lganmi? Kim bilan? O'zimma yaqinlar bilan, do'st bilandir. Yo'q, endi bunaqa odam yo'q-ku. To'yda ham har kuni yurmaymiz. Ya'ni ko'p yurasiz var to'yda. Ko'p yuraman. Ko'p yurasiz viloyatlarda ham. Endi o'rtoqlarim bilan yig'ilib futbol o'ynagim keladi. Choyxonalarda o'tirgim keladi, endi iloji yo'q. Ularda to'yi bor kuni, meni to'yim yo'q. Ularda to'yi yo'q kuni, meni to'yim bor. Deyishni yig'lamaymiz. Juda kam yig'lamiz. O'zi yaqin do'stingiz bormi? Kim? Ko'p. Yaqin haqiqatdan ham o'sha dardlaringizni ayta oladigan, kun dardini eshitadigan, qarz so'rasa beradigan, til so'rasa oladigan shu. Ko'p endi, ana ismlarini aytish shart emas. Bor shunaqa do'stlarimiz bor. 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 Qiyomatli do'st deydi. Do'st bo'lsa yonimda tur. Shunaqa. Kuldiraman deb xafa qilib qo'ygan odamingiz bo'lganmi? Bo'lgan. Kim? Hokim. Kim? Hokim. Rostdan. Xo'p, juda qiziq bo'layapti menga. Bir hokim. Endi qaysi tumanikini aytmayman, bayram tugadi, o'tiribmiz. Qo'shiq aytar ekanlar. Torim olib kel dedi. Orini olib kelib berishdi. O'shni boshladi hokim bu. Kecha soat 1. Sendami davsa agar kim yormasan da agar dog'on kelmama. Maqomni so'zini bilmagan odam shunaqa eshitadi. Şu yağzı yağ eşitiladı da sözünü bilmeden de şaka eşitiladı. Şu ayeti yaptı. Saat bir mudra oturup da kalan adamla.
Bana gözüm gitip kaldı dedi. Gelip şuna gözümü açıp Hakim Bey bunu sözüyen var mı dedim. Diyor lan otur gelme. Vaa! Külü vardı. Hakim tardı. Şunda koy dedi. Tutup alıyor. Sanatkar bulup durup sanat düşünmesin. Hani kaldım selle selle. Başka sanatkarlığım var. Ben Navai'nin gazeline deyip ben dedi. Navai'nin gazeliyken. Yani düşünmeyen misin? Düşünmeyen ben de. Ya ulan ne doğru etken? Yani ulan şuna kaytardı ki o Horazm tamamladı. Horazm Karakalpa tamamlardı. Navsın navsın. Katta şuleler var o. Nasıl düşünmeyen ben de. Yaş balıydı mutfa etti. Ana o hakim keyfiyatını kurtaramadı. Üç yarım geçe latife etken ben ki. Kurtarlıken mi keyfiyatı? Haa. Kurtarlıken o bir ağaçı tabi kendi ki. Üç yarım bu kendi saat. Hop karayım ana. Horazm, Karakalpa. Cüde başka çek o. Tülle şey varsa başka çek. Kanaka ula düşünerdi? Horazm'la zor düşünerdi. Beruni, Likale, Törtgül. Nükslerde sarkıyım. Ya ki Horazm'ca latifelerden var mı? Yok Horazm düşünerdi. Ya o da var mı? Horazm, yok Horazm değil hakkında var. Unaka yok değil. Unaka yok. Horazm şeyde yok. Karakalpağlı, hakiki karakalpağlılar gekin alamız. Kagancayla da çün oradı, umumi. Ki kayırlardır bolar ki kayırları bolar da külgülü bu gendense kayırlardır umman külgülü bu masla. Bolar. Bir telatif ana ben vadide ettim Marğulan'da toyda. Bum külgü oldu. Çok iyi hele ki. Ne dedi onu? Kutkan inne ne vardı bu? İrtas günü şey telatif ana kaç kadar öde bir vayen ilan tadbirde ettim. Hiç kim düşünmese bolar. Şuna kapanır. Hiç kim düşünmese bolar. Buldu şuna kız. Bro'nun nüksanını ayıp küldürüş kançalık doğru. Ne doğru? Cüz iyi kemçeliğin üstünden kılış ne doğru? Sizdeki omada çöpken erkeklerini yoldan uruçu ayarlar köp buladı deyip yazıp kaldırıp da bitti muhlisayız. Yoldan... Kattınım ben sana şu. Yoldan uğrulgen mısın? Yoldan uğrulgen mısın? Hatayla soru bir yaptı mı değil mi? Yoldan uğurmak için bugünle bugün. Bugün mi? Bugün. Bo'ladi, hammada bo'ladi. U odam o'ziga bog'liq. Masalan, men 4 ta farzandim bor. Turmush o'rtog'imni sevib uylanganman, yaxshi ko'raman. Menga nima kerak, begona ayol? Zo'rachki bo'ldi hozir, yangam ko'ryaptilar. Shu savoliga yarasha bo'ldi. Xo'p, oilangizni Ne bu jiddiy gap? Yo'g'i, jiddiy gap. Xo'p, yo'lda urmoqchi bo'lgan lekin. Aniq. Bo'ladi mana. Nechanchi yillar? Mana bitta narsa bordi. Perus. Halol yurmasangiz-chi? Bilinadi, kasopat uradi. Uradi. To'g'ri yurganmisizlar-da? Xudoga shukr. Endi biz qishib yura olmaymiz ham-da. Elni e'tibori degan odam qana qilib. Ma'lum bir muddat farzand ko'rish borasida ham Kanakadır bir muammolar buldu, doğru mu? Ben de muamma bulmadı diyor bana. Birinci kızım 7 yaşka girgünce kiyingisi bulmadı de. Kiyingi farzandım bulmadı. Kudaga şükür bana bundan ki 3 tek etmek edip oldu. 3 tek etmek edip oldu. 2 tek egzegen buldu. Egzegen buldu. 3 tek etmek edip oldu. 7 yılda bitti farzan. 3 yılda 3 de farzand buldu. 4 yılda 3 de farzand. 4 de o da akışık. Farzandla terbiyesi bilen şugurlanış kanı kabul yaptı. Öz vakti yıl yedi yaptı. Vay yeterli ha o da akışıkır. Var anası var. Ben var ben. Bana kızım. 4 de fanda 8 de 5 yok geledi. Dara sağ ol. Kanı kılıp sen 4 de fanda 8 de 5 olasan. 1 de fanda 3 de 5 yok yaptı bir gün. Kanı kılsa yedin mi? Nima nimasiga alohida 5, nimasiga alohida 5, uyishiga alohida shunaqa ekanda. Xursand bo'laman. Qizim juda anaqa ko'z tegmasin. Alochi. Alochi. Ertalab to'ydan charchab kelaman-ku. Uxlayman-da endi, spalnida uxlab. Shirin payt bo'ladi 7:30, o'zi 3:30 da kelganman-da. Sen bechara qizim mantaq kirib keladi. Dadajon,
7 yarım bo'ldi dedim da qilib. Maytaga borib qo'yishim kerak edi. Turib dedim yo'q, maytaga. Mashinani qizdirdingmi? Bolalar tarbiyasi shuda endi. Maktabga olib borasiz, olib kelasiz. Nima farqi bor unga? Ertalab keldingizmi? Bir soat oldin keldingizmi? O'tirmaydi-yu sizni uyquga to'yvasin deb. To'g'ri. To'g'rimi? To'g'ri. Sanatga kirib topganlaringiz ma'lum. Masalan, mashhursiz. Sizni kim ko'rsa yuziga kulgu yuguradi. Lekin yo'qotganlaringiz nimalardan iborat? Nimalar yo'qotgansiz? Sog'ligimni yo'qotdim. Faqat shu ovozmi yo? Yo'q, ovoz emas. Sog'ligimni yo'qotdim degan qaysi ma'noda? Vaqtida ovqat yeyolmaymiz. Vaqtida uxlamaymiz. Vaqtida dam olamaymiz. Vaqtida oila bag'rida bo'la olmaymiz. Bu bizning kasbimiz bilan bog'liq. Shu sog'lik. Qanchagacha chidash bermoqchisiz shuni? Sog'ligini yo'qot deganda qanaqa? Ha, tushundim, tushundim. Nima masalan, endi baribir charchoq bo'ladi-da. Charchoq bo'ladi, sog'likda muammo bo'ladi baribir. Asab buzarlik bo'ladi. Asab buzarlik bo'ladi, boshqa bo'ladi. Qanchagacha chiday olasiz shu narsalarga? Endi Alloh ko'rsatadi. Alloh ko'rsatadi, Xudo xolisa, inshaalloh kuchim yetgan joygacha. Xudo xolisa, nasib bo'lsa. Bittasi aytdi dedi, menga savol berdi. 27 yoshida o'sha paytda. Yo'q, uzr. 35 yosh edim. 10 yildan keyin Avaz Oxundni qanday tasavvur qilasiz dedi. 45 yosh tasavvur qilaman dedim. Boshqacha tasavvur qila olmayman dedim. Xudo umr bersa 10 yildan keyin 45 ga kiraman. Boshqasini Alloh taqdir degina Alloh biladi. Hozir 38 yoshdasiz. Hozir 38. Mana u yoshga yetasizlar, shunday arendra olib eslab qo'yganman. Ha, 10 yosh. 83 siz, men 93man. 93misiz? Necha yil uylardingiz? 94. Ну парада. Sizdan gap yetdi. Tepadan 70. Do'pini olsa shundan. O'zi mana bir teatrda eshitganmiz. So'kin yuborgan muxlislar haqida. Hattoki Alisher Uzoqov ham intervyuda gapirib bergan, urushib ketgan. So'kin yuborgan muxlis bilan. Teatrda bo'lgan. Voy. Sizda shunaqa holatlar bo'ladiki, endi misol oliftalik qilishi mumkin, o'zini ko'rsatmoqchi bo'lishi mumkin. Endi biz Xudoga shukr qiziqchi bo'lgan shu gap bilan urib qo'yamiz-da. Gap bilan urib qo'yamiz. Bo'ladi. Bo'ladi, gap bilan urib qo'yamiz. Obunachilarimizga o'sha e'lon qoldirganmiz, savol yo'llang deb. YouTube o'ziga deyarli 600 ga yaqin savol kelgan va ularga hammasiga aytganmiz, ism familiyalaringizni yozib qoldiringlar deb. Bo'lmasa o'qimaymiz deganmiz. Endi ba'zi bir yaxshi savollar bo'lsa o'qishimiz mumkin, lekin bundan keyin ism familiyani yozib qoldiringlar. Homiyimiz Dena. Qachon Tojikistonga, umuman Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonlarga konsert bergani keladi? Har yili. Endi mana karantindan keyin boryapsizmi? Boryapsizmi hozir? O'tgan yil Tojikiston bilan Qirg'iziston bilan Rossiyaga bordim. Lekin karantin yo'q paytda har yili Qozog'istonda, Qirg'izistonda, Tojikistonda konsert qo'yatuvdik. Har yil. Har yili shuni odat qilyatuvdik endi mana. Qoldi, bir yil Rossiyaga borib keldik. Beshta Ramazon bo'ladi zalda. To'ladi. To'ladi? Xudoga shukr. Yaxshi. Qirg'izistonda ayniqsa juda. Qirg'izlar kiradi, yarim qirg'izlar. Yo'q. Qirg'izlar Ramazon o'tiradi. O'zbek tilini biladi-ku ular. Tushunadi. Tushunadi. Maza qiladi. Qirg'iz birodarlarimiz. 70% o'zbeklar, 30% qirg'izlar. Ular mazaq o'tirishadi konsertda. Rossiyada o'zbeklar endi hammasi. O'rislar yo'q edi. Xo'p, Anvar Solif degan kuzatuvchimiz savol yo'llabdi. Yaxshi savol ekan. Men ko'p vaqtdan beri o'z ishining ustasi Hojiboy Tojiboyevni eslatuvchi qiziqchi Qozog'istonlik Tursunbek Qabatovni kuzatib boraman. Undagi ba'zi bir hangomalarni o'xshashligini sizdan eshitib qolaman. Savolim, u sizdan oladimi yoki siz undan olasizmi? Men undan olmaganman hech qachon. Bilmadim lekin. Lekin bitta intervyu zo'r bola u bola, yaxshi bola. O'sha raqobatchimi o'sha degan ekansiz bitta. Yo'q, raqobatchi emas. Men o'zim yaxshi ko'raman uni ijodini. Zo'r ijod qiladi, malades yigit. Anaqada toza. Bema'ni emas. Juda chiroyli gaplar, ma'noli. Xo'p, Davron yozib qoldiribdi. San'atni tashlab ketaman degan vaqt bo'lganmi? Yo'q, umuman. Bo'lmagan. Bo'lgandir endi. Omad kelmagan paytlarda. Qancha payt kutgan omadingizni? Necha yil? O'o, omadimni
Endi qanaqa hisoblab beray? Misol Toshkentga kelgan paytimdan hisoblasam 11 yil kutganman. 11 yil. O'sha Turkistonda konsert dasturigacha 11 yil. Toshkentga tanilaman, san'atkor bo'laman deb kelganimdan hisoblasam 11 yil kutganman. Qarang, mana Turkiston bo'lsa ham, u ham katta sahnada bo'ldi. Yo'q, Turkiston zo'r qaytadi. Albatta. Qanaqa kuch topgansiz? Ungacha baribir yakkaxon chiqmagansiz. Yakkaxon chiqmasam ham konsertlar qo'yardim sanatoriyalarda, bitta joylarga masalan borib borganimda konsert qo'yardim, odamlar kelib, nimaga siz konsert qo'ymaysiz katta sahnada? Zo'r-ku, mana 2 yarim soat mazaq kuldigu derdi. Shunday fikrlar bo'lardi. Shundan kuch olgansiz. Kuch olganman. Repertuar bor edi-da. Shuni bilan chiqarib yuborish kerak edi. O'ylaganingiz necha foizga yetgansiz o'sha Turkiston o'ldi? Ortig'iga. Ortig'iga. Bizda ham shuni, menda ham xuddi shunaqa fikr bor. Va shundan keyin darajachiga aytib iltimos qilib boshqalarga intervyuga bordim. Mana shu konsert qilsam ishim yaxshi bo'ladi, sal ko'rinaman degan joyimda ancha yaxshi bo'lib, ancha ko'rinib ketganman. Uzoq yil Xudodan-da, qarang, Xudoyim. Albatta. Haligi hamma Allohdan. Qirday so'rasang tog'day beradi deydi-yu, Allohdan chin dildan so'rasangiz qirday so'rasangiz tog'day beradi deydi. Xudoga shukr. Bu hammasi Allohdan. Bu hammasi Allohni bergan taqdiri, Allohni bergan ne'mati. Yangam qanchalik to'g'ri tushunganlar? Mana uzoq yil bari qiyinchilik bo'lgan, to'g'rimi? Bu paytda uylangan bo'lgan. Mana ayolim tishinoqini ko'rsatgan emas hech qachon ota-onasiga ham, bo'lmasa bitta farzand. Bitta farzand. Mani topganimga sabr qilgan, mani men bilan birga nima ko'rsa shunga sabr qilgan. Otasidan toshib, onasidan toshib yoki ularga dardini aytib yoki bir nima qilib aytibman, tishinoqini ko'rsatgan emas. Tishinoqini ko'rsatgan emas. Chunki men hech qachon oilamni oziq-ovqatdan yoki kiyim-kechakdan kam qilmaganman. Ro'zg'orimiz har doim butib bo'lgan, Allohga shukr. Shunga harakat qilganman men. Bizda muammo bo'lgan shu mashinamiz bo'lmagan-ki, uyimiz bo'lmagan vaqtincha. Shu muammo bo'lgan. Başka muammo bo'lmagan. Oilani men har doim to'la to'kis qilishga harakat qilganman. Chunki bu mening vazifam. Qaysidir intervyuda ko'p hazillarimni xotinimni olaman degan gapingiz. Er xotin o'rtasidan chiqib qoladi-da, o'zingiz hayotingizda ham chiqib qoladi-yu. To'g'ri. Chiqib qoladi-yu. Katta sahnaga ko'chib qaraydi. Endi qo'shiladi-da endi sal, ha, katta sahnaga chiqib, ozgina bort turib qo'shilib. Birorta aytib bering shunaqa. Tagi negizi nimada? Masalan, aytganman haliga er xotin ijarada turamiz. Bir kun kech kelsam xotinim yana bir marta kech kelsangiz uyga kirgizmayman dedi, o'zi birovning uyida o'tiribmiz. Bir kun yo siz chiqib keting yo men chiqib ketaman dedi. Hozir sekinroq gapirib, hozir uyda kelsangiz ikkalamiz chiqib ketamiz dedim degan boshlab bo'lgan gapni. U hayotda bo'lgan. Bo'lgan. Qarang, kulgisi bor-da. Ha, demak shunaqa bir janjallar ham bo'lgan ekanda. Sizda yo'qmi? Yo, endi men gap intervyu men haqimda emas-ku sizlarga. Yo'q, uylanganmisiz? Uylanganman. Yo'qmi sizlarda? Bor. Uylanganmisiz? Yo'qmi? Yo'q, yaqinda uylandi u. Yo'q, hozir. Hali uylamadilarmi? Uylanmadim. Uylanmadim xolis. Ha, uylanmagan. Uylanmagan? Iltimos. Chiqing, erkalagan bo'lsangiz. Kim oilasida yo'q? Tushundim, tushundim. Bu shu odam kelsin, kim oilasida yo'q? Gap so'z, shu mazasi ham shunday-ku. Ha, bu intervyumizni endi yangam ko'radilar, imkon qadar baribir shuni arenterni olib gapiryapsizmi o'zingizni? Ha, mayli. Koreyada konsert berganmisiz? Berganman. Ha, shuni aytishibdi, Oybek degan yigit savol yozib qoldirgan. Koreyada konsert berdingiz, mehmon bo'ldingiz. Koreyslar qaysi odatlari o'zbeklarda bo'lishi kerak deb hisoblaysiz? Voy, zo'r savol. Madaniyat, hurmat, qoyil qolganman. 7 bükülüp salam beradi. 7 bükülüp salam beradi. Kulib turadi. Servis o'ta yuqori darajada. Men qoyil qolganman. Aytganman hali konsertimda ham avtobusga bir qator bo'lib chiqar ekan deb. Ko'rganman. Bir-birini juda ham hurmat qiladi. Avtobusga bir qator bo'lib chiqqanini ko'rganman. Ularda juda anaqa nima deydi? Muomala boshqacha ekan bari. Janubiy Koreyada bundoq qilib qo'yadi-yu. Bundoq qiladi mana. Nima degan? Yaxshi ko'raman degan. Ha. Shunaqa qilib turadi-da. Mehmonxonaga kirsangiz yo bir joyga kirsangiz mana qilib turadi. Qila kulib
Bu başkaçı. Hacı Öyke Ustaz. Borgan ekanlar deb ma'mur akam aytib beradi. Restoranga kirdik deydi. Hoji aka rahmatli. Endi biz o'rganib qolganmiz, salfetkani olib qoshiqlarni, mana vilkalarni, Feruz artamiz-u, tarelkalarni, nomdan ustoz artibdilar, ma'mur aka. Artkaraga ofitsiant kelib, hamma narsani yig'ishtirib olib ketib qoldi. Tushunmadim, boshqa olib ketdi idish. Haligina ma'lum nomdan artkaraga ofitsiant tushirsiz demabdi. Shuni kelib yana masob ketibdi. Tushunmadim. Menajeri bilan kelibdi hali. Ofitsiant. Kelibdi-da tarjimon bor yonimizda dedi. Nimaga artyapsiz buni debdi. Mana bu tarelka vilkalarni nimaga artyapsiz? Kirakanmi debdi. Yo'q, kiramas endi biz o'rganganmiz shu tarelkani nomini. Salfetkada artib qo'yamiz-ku. Piyolalarning nomida chayqam. Shu desa artmang. Iltimos sizdan. Kamerada xo'jayin turibdi qarab. Telefon qildi hozir. Yana bir marta hozir mana qoshiq vilkani artsiz, mana qiz hozir ishdan bo'shab ketadi debdi. Mana upakovkada ochilmagan debdi. Shuna qo'ydi deydi. Upakovkada. Bo'ladimi? Rahmat sizga dedi, ketdi deydi. Ana servis. Ommaviy shunaqa yana, to'g'rimi? Hammasi. Endi baribir nima deydi? Xizmat ko'rsatish yuqori darajada de. Hobbingiz nima edi? Futbol o'ynash. Surxondaryoda axir nima? Futbol o'ynash, yaxshi o'ynash, o'rtoqlarim bilan zo'r o'ynamasam ham yaxshi ko'raman-da. To'ylarda yoki bu yoqda o'zlari bir latifa beradigan, shu latifaga g'oya beradigan odamlar uchrab qoladimi? Yo'q. Bo'lmaydi. Yo'q, qaysi ma'noda yo'q. Bir zo'r fikr bor deydi. Zo'rmasa vaqtim olgani qoladi. Baribir sana darajasida bo'lmaydi. Aytgan fikrim. Tushunchim bo'yicha. Bitta Namanganda bitta aka bor ekan, otlar ismidan chiqib qoldi. Bitta narsa aytib berdi, o'shani lekin ishlatdim, zo'r ketdi. Qanaqa narsa? Bitta bo'ldi ham hayotda. Konsert aytib beraman Alloh xolisa. Ha, yangi konsert. Chamangul Baratova degan muxlisingiz yozib qoldiribdi. Hayotingizda otangizni ranjitganmisiz? Otangizni xafa qilganmisiz? Qilganman, xafa qilganman. Mahal. Peshin namoziga ketayotgandim. Bu payt o'zimiz qishloqda maktabda o'qib yurgan paytlar. Dadam bozordan kelayotgan ekanlar. Qo'llarida ikkita setka og'ir yuk. Mani ko'rib xursand bo'lib ketganlar. Hozir qo'limdan yukni oladi deb xursand bo'lgan. Yugurib borib, "Ha" deb nana qilgan payt Machka shoshilayapman peshinga deb o'tib ketganman. Shu esimda qolib ketgan qanaqadir. Xo'p, Feruza Muhiddinova degan muxlisayiz. Assalomu alaykum Feruz, ijodingizga omad, charchamang. Avzoxon Yoshlar TV'da qo'yilgan Tutash taqdirlar filmidagi rolini so'rab olganman. Yo, o'zlari institutdan yig'ib olib ketishgan talabalar. Talabalik paytimizda. Ko'pchilik ko'rgan shu serialni. Ko'pchilik ko'ribdi. Ko'pchilik nima qilgan? Men ko'ra deb o'ylayman. Bir marta tushgan ekanman shunda kinoga, serialga. Xo'p, qiziqchilar yig'lashiga sabab bo'ladigan holatlar bormi? Ha, bor. Hayotdami yo sahnada? Hayot. Endi hayotda biz ham oddiy odamlardek yig'laymiz, kulamiz. San'atkorda oddiy odam bilan hayotda farqi yo'q, deyarli farqi yo'q. Xo'p, nimadan yig'laysiz? Nima qachon yig'lagansiz oxirgi marta? Yig'lashingiz tasavvur qila olmasligimdan shu uchun. Yig'lanmaganman. Erkak kishini yig'isini bilasiz-ku. Ko'z yosh bilan bo'lmasa ham baribir achinib naqa bo'lasiz, dilingizdan anaqa o'tadi. Yaqin, masalan, yaqinlaringiz bir kasal bo'lsa, bemor bo'lsa o'tadi, yuragingizdan o'tadi. Yig'lamasangiz ham mana ichingiz yig'laydi-da. Bo'ladi, shunaqa vaziyat bo'ladi. Bo'ladi, hayot bir tekizmas-ku hech qachon. Kimlarga minnatdorchilik bildirgan bo'lardingiz hozirgi darajangizga yetganingiz uchun? Hozirgi darajamga yetganim uchunmi? Hammaga. Atrofimda kim bo'lsa, hammasiga.
minnadarchilik bildirgan bo'lardi. Ha, inson hayotda bir o'zi hech narsa qila olmaysiz. Hech narsa qila olmaysiz hayotda. Hayotda qanaqasi o'zi? Jiddiymi, quvnoqmi? O'rtacha. A, sahnada quvnoq bo'lib, hayotda jiddi bo'lib yashashi, yashash qay darajada oson yoki qiyin? Yo'q, baribir artistlik sahnada bo'ladi, hayotda odiroqligi el qatori odam bo'lish kerak-da. Hayot bilan sahnani aralashtirib olmaslik kerak-da. Aralashib ketib qolsa bo'lmaydi. O'zingiz yo'qolib qolasiz. Asakada qachon konsert berasiz o'zingiz tug'ilgan joyingizda? Asakadami? Men Asakada yozda-da endi. Bizda uni yopiq konsert zallari bor, bor, lekin bor. Beramiz xudo xolisa. Reja bor. Malika Hamidova savol yo'llabdi. Million yoki dizayn konsertimga chiqib ber deb taklif qilsa. Sahnaga chiqib ber deb. Qaysi birini tanlagan bo'lardingiz? Bu farqi yo'q, ikkalasi hammi. Chiqib berardingizmi? Endi bilmadim, endi qanaqa chiqib berardingiz? Endi sahnada qanaqa bir sahna ko'rinishida. Yordam ham tegsa yo'q emas. Millionga avazoxon bo'lib chiqqan bitta bola. O'ziga o'xshaydi. Ha. Ya endi masalan boshqa narsa-da u, mana shularchi chiqsa, shularchi bir roch. Endi biz chiqsak, boshlaydi xalq bular bilan ijod qilyapsizmi, qo'shilib ketdingizmi degan narsa bo'ladi. O'shaning uchun bu birinchidan bunaqa taklifni o'zi bo'lmaydi, u bo'lmaydigan narsa u. Ikkinchidan bo'lganda ham baribir ertaga masalan xalq so'raydi baribir nima uchun deb. To'g'ri. Xo'p. Zohidjon Toshtemirov, yana boshqa bizneslari bormi qiziqchilikdan boshqa deb so'rabdi. Yo'q. Yo'q Murodjon. Yo'q. Harakat ham qilmaganmiz. Endi masalan, pul bo'lganda uy olib qo'yib, almashtirib nimadirlar qilmoqchi bo'lganman-ku. Shu paytgacha hisoblasam bir 3 xona uyda pulini zarar qilibman. 3 xona, ha, 3 xonalik uyni. Puliga zarar qilibman. Oxirgi urinib 5 yil ichida shu uy olib sotib, mashina olib sotib. Ha. Anchagina zarar qilibman-da. Bitta o'zim. Men foydalanib shuni olmaganman-ku, shu olib qo'yib. Keyin sotib shunaqa qilib. Biz ish, bizning qo'limizdan keladigan ish emas-da, biznes. Lazizxon, hayotingizdagi eng qiyin va azobli kun va o'sha kunning sabog'i nima bo'lgan? Dadam operatsiya bo'lgan kunlar. Juda haligi qiyin bo'lgan. Sabog'i chiqdi. Endi saboq chiqarishda emas-ku gap, haligi bir qiyin bo'lgan o'sha kuni menga. Qiyin bo'lgan. Yana bitta savol berishibdi. Endi mening savolim takror, lekin beraman. Balki yana qanaqadir ma'lumotlar chiqib qolar. Demak, assalomu alaykum Feruz aka, men Sirdaryodan Qarshiboyev shahri. Siz o'zgarib qolar demoqchimisiz? Ha, fikringiz o'zgarib boshqacha javob berasiz balkim. Sirdaryodan Qarshiboyev Shahzod, savolim Avazoxon hazillari juda oddiy, lekin tagida katta sarkazm bor. Bu hazillarni ijro qilishda qandaydir to'siqlarga uchraganmi? Oldin shunaqa edi, endi hozir yaxshi. Bu ham aytdim, oldin sal bosim bor edi, hozir so'z erkinligi yaxshi, hozir yaxshi. Pervaldan qo'rqasizmi? Pervaldan qo'rqmayman, samolyotdan qo'rqaman. Chiqmaysizmi samolyotga? Qo'rqaman. Bir marta bir voqea bo'lganda. Qanaqa voqea bo'ldi? Konsert aytib beraman. Men ham kulgi qilganman-da. Ha, ha. Shunday. Kulgi qilganman uni ham. Konsertda u ham bor. Aerofobiya bor menda. Bormi? Ho'p. Mandan sherigimda ham administratorimda. Yo'q. Birga edik-da o'sha kuni. Ha, shu uchun bo'lganda. Qayerga, qayerdan qayerga uchishga bo'lgan? Qirg'izistondan Toshkentga. Ha. Aman bo'lgan. Eslasam qo'rqaman, eslasam. Kasetta aytib beraman uni. Xudo xolasa, nasib bo'lsa. Kulgi qilganman u, lekin bu meni o'zim har doim intervyuni oxirida berardim, lekin sal boshrog'ida Xursand Bek degan yigitimiz savol berishibdi. Agar bir kun umringiz qolganini bilganingizda nima qilgan bo'lardingiz? Ibodat qilgan bo'lardim. Birorta konsertda aytmoqchi bo'lgan anekdotingiz esidan chiqib qolgan vaziyat bo'lganmi? Bo'lgan. O'zi menga bir narsa qiziq. Ko'plarga ham qiziq va nima deydi? Ko'p xotirani ham bir mustahkamlashga yordam berishi mumkin-da. Deylik, keling, mana 2 soatlik konsert bo'ladi. Hamma narsani ketma-ket deydi, har doim bir xil aytasizmi yoki
o'rni almashib qoladimi boshidagi oxiriga? Yo'q, almashmaydi. Ketma-ketlikda ketadi. Qancha payt tayyorgarlik ko'rish kerak bu uchun? Va xotira qanaqa xotirani qanaqa chiniqtirish kerak? Ular o'zi o'rganib ketasiz. Shu ishni qilib yurganingizda o'rganib ketasiz. Mana sizlar hozir voydan bir tinmay savol beryapsiz-ku. To'g'ri. Chunki siz shuni ichida yurgan odamsiz-da. Shuning uchun qancha vaqt kerak bular, xo'p? 1 yildir, 5 yildir. Siz hozirgi holatingizga demak 7-8 hozir men esimdan chiqib qoladigan darajada emasman-da. Paytdan ancha o'tib ketdim men. Xo'p, qachon chiqib qolding? Hozir masalan shunday kelib gapiraman, o'rtada gul beradi, kimdir qasl tashlaydi, bilan gaplashib ketaman. Buqlaman, bir 5-6 minut o'tgandan keyin narga yopgani qaytib kelib yana ketaveraman. Qachon chiqib qolgan? O'rganib ketganmiz. Shu oxirgi yildan chiqib qolgan payt. Esimda yo'q. Hali latifa bor. Doktor skleroz nima degani desa doktor nima dediz desa qachon durmuş. Savolim shunday, nega konsertlarda ko'proq ayollari va otalarini mehmon sifatida tashrif buyurishadi, onalari esa kamroq ko'rinadilar? Yo'q, dadam yonlarida, onam borlaydi. Dili Rahmonova. Yo'q, onam dadam oldilar, toy o'tirib. Endi hali ona haqida monolog aytib, qo'shiqlar aytib, gullar olib tushib, qo'shiqchilar qiladi-yu, biz shunaqa qilmaganimiz uchun ko'pchilik shunaqa deb o'ylasa kerak. Andijondan Rustamjon Mirzaahmedov ismli o'sha kuzatuvchimiz savol yo'llabdi. Siz ayollar libosini kiyib Mirza teatrida rol ijro qilganingizdan keyin Andijonda sizga tahdidlar bo'lgan? Yo'q, nima tahdid bo'ladi? Oilada ham qiziqchimi Umidaxon? Oiladan? Oilada kuldirib turaman. Kelib qolsa. Assalomu alaykum avaz aka. Va alaykum assalom. Sizdan iltimos kelayotgan konsertingizda zo'r hazillar qiling. Xudo xolasa. Onam bilan katta onamga bilet olib beruvdim. Iltimos, shu savolimni o'qing, qarang. Juda ko'pchilik aytadi shuni. Ota-onam olib boraman. Ha, bu juda ko'pchilik. Bu yerda yosh katta insonlar yozgan. Yaxshi ko'raman shunaqa muxlislarni. Bittasi kiyu nima dedi? Kelinlarim bilan o'tirib ko'rdim dedi konsertingizda. Jizzaxda bitta ota-ona. Kelinlarim bilan o qaynata kelinni qanaqa o'rtasida nima bo'ladi? To'g'ri. Bu mazax ko'rdik. Tasavvur qiling, siz qo'shiqchisiz va qo'shiqchilikda qay darajada omad kelishgan bo'lardingiz? Shu kelinki faqat shu harakatingiz bilan. Qo'shiqchi bo'lganimdanmi? Bu bilmadim endi u shu hozir qiziqchilikda qanaqa darajadami? O'sha darajada bo'lardi. Harakat qilib ko'rganmisiz? Nimaga? Qo'shiq aytganmi? Yo'q. Oldin aytganman, bir ikkita qo'shiqlar aytganman. Oz aytmayman. Mualliflik qo'shig'ingiz bo'lganmi? Endi. Endi bo'lyapti. Mana konsertimga muxlislarim kulgularingizni sog'indim degan qo'shiq tayyorlayapti. Qo'yam shu konsert nomi. Konsert nomidan kelib chiqib. Zo'r qo'shiq bo'lyapti lekin. Xudo xolasa. Botir Ergashev so'zi bilan. Shoir. Nima uchun Hojiboy Tojiboyevdek til ustalari ko'payib ketmayapti? Qiyin yo'nalish. Qiyin. Shuning uchun. Asadbek ismli muxlisingiz. Beka. Beka. Kelajakdagi maqsadlaringiz haqida so'rabdi. Ijoddami? Hayotda, ijodda. Kelajakda men maqsadim shogirdlar tayyorlash. Yaxshi, zo'r shogirdlar tayyorlash va mana shu yo'nalishni davomiyligini saqlab qolish. Hayotdachi? Hayotda maqsadlarim ko'p. Ota-onamni hajga olib bormoqchiman inshaalloh. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Nasib bo'lsin, niyatingizga. Hammaga yetkazsin ilohim. Ilohim, ilohim. Xo'p, konsertda bo'lgan kulguli voqealardan aytib bering. Konsert kecha ham bo'ldi. Ko'p bo'ladi. Ko'p bo'ladi. Qiziq voqealar ko'p bo'ladi konsertda. Turish beraylik. Xalqlar do'stligidan ko'p bo'ladi. Aytib bering. Qiziq voqea deganda qaysi ma'noda? Men sahnada edi, improvizatsiya bilan nima kelib qoladi? Masalan, bir yil konsertimizda tomoshabinlarni olib chiqdik. Kim zo'r kulgurganga sovg'a beramiz dedik. Endi shunaqa talantlar chiqdi. O'zimga mazza qildi. Shunaqa zo'r talantlar. 5 kun konsertda har kuni bir bitta yoki ikkita zo'r talant chiqdi sahnaga. Egizak farzandlar haqida gapirib bering. Necha yosh? Nimasi egorligini gapirib beraymi?
Kecha soat 1 gacha uxlamasligini gapirib beraymi? Nimasini gapirib beray ularni? Ha, bir narsa talashini gapirib beraymi? Kiyim topish qiyinligini gapirib beraymi ularga? Yo'qdi. Razmerini yo'qdi. Kelasiga bitta razmer ola olmaysiz. Pachkada 5 ta bo'ladi dedi. Lekin bitta man zo'r ajrataman. Ha. U intervyuni ham ko'rgandim. Bitta man zo'r ajrataman bir-biridan. Keyin odamlari o'sha yillar mobaynida ular bilan ishlab, o'rganib, ular bittada biladigan bo'lib ketganman deganlarki intervyuda. Ha, xarakteri bilan mana odamni muomalasidan, gapirishidan, maqsadini, siyratini sezib turasiz. Sezasiz. Psixolog bo'lib ketasiz. Xalq ichida yura o'rganishdan keyin, muomala qila o'rganishdan keyin psixolog bo'lib ketasiz. Sinab ko'raylik-chi, mana bir nima qilib tashxis qo'yib bering. Siz charchagansiz. Juda charchagansiz. Oldingi Feruzdan nima yo'q? Oldingi Feruz chaqib olardi. Juda charchagansiz. Oldingi Feruz sal chaqibroq tashlanib turardi har zamonda. Az qanaqadir yuvosh. Mo'mingina bo'lib qolsiz. Uylandim-da. Xotiningizdan nima ayb? Bolalarim bor? Ha, alhamdulillah. Nechta? Bitta o'g'ilcham bor. Xudo xolasa. Hayotingizdagi eng yaxshi kun. Va, o'g'lim tug'ilgan kunda. Abdullohmi deysiz? Abdulloh. O'g'lim tug'ilgan kun. Va, maza. Daryo nuqtasiga e'lon ham beraverdik o'shanda. Men e'lon bergandim. Tug'ilgan paytda telefon qildim. 7 yilda. Qizimdan keyin 7 yilda o'g'il farzand tug'ilgan. Xo'p, siz uchun kimlar raqib? Sahnadami? Hamma raqib, hech kim raqib emas. Xo'p, tushuntirib bering bu gapni. Hamma raqib, hech kim raqib emas. Shu. Raqib desiz, hamma raqib. Raqib emas desiz, hech kim raqib emas. Shunaqa. Siz u dunyo o'yla, qanaqa o'ylashingizga bog'liq. Lekin men yaxshi ko'raman raqobatni. Raqobat bo'lmasa o'sish bo'lmaydi. Bor hozir raqobat bormi? Raqobat bor. Jamoalar bilan raqobat aytayapsizmi? Yo'q, endi mab jamoa bo'lgan bilan kaset qo'yapti, xalqlar do'stligida tomoshabinni kulgi bilan band qilyapti. Maladets, shu yigitlardan ilhom olaman men. Maladets, mana bravo kasetiga kirdim. Mazza qildim shu bolalarni. Nimasiga mazza qildim men? İcralarına. Bunlar teatralinizde okumayken. Lekin hız kılıp oynayaptı. Düşünüp oynayaptı. Gen aldın gene nispeten an çepişken. Fikir berişti başlayken. Şimdi sen mi demek ki buluşum bu kanım? Tabii de gel. Aldın fakat güldürüşken bu ise. Az bana bu fikir berişken başlayken. Yiğitler. Valla deyiz. Ben maza kıldım. Maza kıldım. 10 gün tersi. Ahmet Can degen yiğit. Bir de çuralı oynayaptı da yengil, kanaka düşünüp, ota bir ülkemiz. Bir de her türlü obrazla da gavdalan yaptı. Şahla bana sinirimiz. Şahla o talant ki. Doğru. Bir can. Hemenleri, hani dört de yiğit. Dolayısıyla talant, zor, gap yok. 10 gün kentler bir almışsın mı? Yok. Ne? Talep ga qarab berasiz-da. Talab hozir mana qayerdan bilasiz? Hozir misol biz 6 kun deb o'yladik, lekin 10 mana o'tgan yili konsertimiz bilet yetmay qoldi, yana bir kun qo'shsak imkoniyatimiz bor edi. Demak 6 kunga imkoniyatimiz bor ekan dedik-da, bir 6 kun qildik. 6 kun qildik, uni ham bir kun olib qo'yishdi. Olib qo'yishdi. Lekin bari g'alata, mana kayfiyatga, konsert kayfiyatiga kirgan bo'lasiz, lekin 2-chi kun nimasi g'alata? Mayli. Gap sonida emas, Virus. To'g'ri. Gap sonida emas. To'ymasdan ketganlar yaxshi undan ko'ra. Yo, sifat bo'lish kerak. O'shada zo'r bo'lsin. Kamroq bo'lsa ham zo'r bo'lsin. Eng og'ir ahvolga tushib qolgan paytingiz qanaqa ahvol bo'ldi? Qanaqa holat? Avariya bo'lgan paytimda shunaqa bo'lgan. Avariya bo'lganmi? Oilaviy. Yo'q. O'sha paytda juda og'ir ahvolga tushib qolgan. Qachon bo'lgan? Nima bo'lgan? Bu shu tanilgan yilimida. Endi chiqqan yilimida Andijon Qo'qon trassasida katta trassada ertalab sahar ketayotganimda ayolim, qizim, men uchalamiz edi. Boshqa bolalarim yo'q edi paytda.
kızım kal kal dese yo yeslerine ketemem deyip kana kadar yapıştı de bizge. Ketemem ketemem deyip. Şu katlı yolda kete yatıp şu köz ketip alandı. Kulap koyu. Kulap kalıp. Paske dumalap ketken maşine. Üç gün böyle oldu şu maşine alıyor. Hayatımda niyet kılıp alıyor. Birinci maşine miydi o şey? Kanaka maşine. Spark maşine alıyor. Salonga o'chirdik, to'lab, nima qilib, spark olib, bezatib, chiroyli qilib 3 kun bo'ldi. Vodiyga borib, ana qilib, nima deydi? Uydagilar bilan ko'rishib, boshqa qilib, keyin qizimni oldik, ketdik. Katta yo'lda ketyapti shu yerda. Pastki mashina dumalab ketdi. Payt ko'zimni ochdim. Ag'dalayotdi mashina. Qizim yig'laganda hushimga kelganman. Mashina eshigini ochib çıkıp bitti kolum bana kızımı alıp uzatıp adamlar ki. Ki ben ise yapıp gittikken mesela bu kadar. O şey en hali kendim ve halat şu bu kadar. Hiç kim başı geçmez. Bu trepel. Lekin ne kadar kattık nime bu kadar. Kudaki şükür. Nime değil Ali. Kattık, carahat, ya ki böyle nime bu kadar. Şu prosta bir ay çeğimi kulağımı işitme kadar. Dar bu kadar. Yani o zaman ciddi bu kadar kendi. Ya o ne kadar ciddi, o ne kadar ciddi bu kadar. Nu ağır kim bu ya? O şey kim? Ağır kim bu ya? Kanı siz nasıl kılıyorsunuz? Ha, tasavvur kılıyorum ben de. Siz de tasvirleş yürü küçülüydü. Tasvirle bir iş. Ben başı kızım tekşire yapma, o doktorga bu. Doktor, ha ma kanı zart koyuyor. Yok, tekme kiyen artasam. Bala ge kadar bu gende. Bala, bala ne mi oldu? Bala ne mi oldu bu gende? Mavsu uzma. Ne kadar doktorga gönderdiğin halat mı? Tema tema menga temanglar. Hey, chimasa men qollaringizni artib nima? Tegma, bolaga qara iltimos, qaranglar nima bo'ldi? Tekshirib boshaqiga xudoga shukr. Yaxshi, zo'r. Men har doim aytaman. Bolaga onadan ko'ra dara ko'proq nima qiladi? Ya ona, ona ota birdek. Men otaning bari ko'proq bo'lsa kerak deb o'ylayman. Siz ko'ningizda shunaqa narsa o'tadi. Xo'p, nechta farzandingiz bo'lishini orzu qilasiz? Soliha TV degan bok ki kaç bu sey akşiyu bala. Farzand nimet. Bakamimiz dıptırıp farzandli bu maslık duyuyor bana kendisi. Çünkü her bitti farzand rızkı bilen amadı payızı bilen geledi. Kup boy adamla gitip abiliyine farzandı kup adamla boy bulan. Gitip abiliyor musun? Kupınca farzandı kup adamla boy bulan. Bir işte farzandı bor adamlar. Berekesi vardı. Berekesi var. Birdaniga latifa so'rashsa o'ylanib qolgan paytda. Ha, bo'ladi, televideniyada. Suhbatlarga boradi. Bitta yangi sayt bering, nima aytsamikin bo'lib qoladi. Ha, so'raganingizda ham shunaqa bo'lardi. Keyin qiziqchilar davrasida kam ko'rinasiz degan savol bo'pti. Qiziqchilar yig'ilgandami? Ko'rsatuvlarga bormayman. Qiziqchilar yig'ilib bir narsa perdachalar shunaqalarga bormayman. Sababi menda yakka xonku. Men parknyor bilan ishlay olmayman, qiynalaman. Qiynalama. Eflab ketaveraman. O'zimga qanaqadir. O'zingizlar bilan munosabatingiz qanaqa? Zo'r. Boshqa qiziqchi. Hammasi bilan zo'r. Oilamiz bilan sizni tomosha qilamiz degan fikrlar juda ko'p bo'pti. Ha, rahmat. Onangiz haqida gapirib bering, Sayyora Hasanova. Onamlar haqida men kasetda repertuar qilganman bu safar. Bu safar ha? Endi shunday gapirib beradilar. Onam bilan besh yil tebratgan, onam ukalarimni tebratgani, men bolalik ukalarimni katta qilganman-da. Onam bilan bugün vakiyeler var, kansette var. Kuda kalesi, nasıl? Özleri gemeydi verdim. Dedemin daha kalıp çay içseli, en az böyle üstte geldi, kursatı verim. Ben katta farzant ben o, kubunlar sana bilerdim de. Dedemin daha kalıp bir yalanım şu anda, çay içseli, ona bir sege çık giderdi. Ha, ona can desem. Kim otur? Dedin ya, bir yalanı otadı hazır, ben sege çık gidiyorum. Bir yalanı şaşlardan bilerken de, yakınlar çıkıyorken. Şu gapla var. Şunu ayeti verdim. Şunu ayeti hemen kansetti. Dikti zöyde etsem adamlara ise kuldu desem. Gel iş kattığı yok yani niye koşup koy deyiz. Şu anda ben bilerdim cahiller çıkıp gelmedi. Bizi üyde hey dedin ki ile yaptı bu arada hali ya. Hazıran var. Hey dedin ki var. Kire gelme kendim onarsa. Kayski ailede otağının oranı bulsa otağının sözü varlığı bilinip dursa, o ailede tertip intizam bereket olarak.
Onam ham ko'p narsalar topib berishadi menga, topib berildi. Haliga azarda xotinlar yig'laganini o'xshatganman-u. O'sha bitta gaplarni onam aytib berganlardi. Anda qayam deyshadi. Qarang, Hojiboy Tojiboyev o'sha hayotda 3-4 marta ko'rganman dedingiz-ku. Ular doim yonda 6-7 marta shu konsertlarda faqat. Xo'p, keling yana bo'lmasa. Konsertdan boshqa paytda 1-2 marta ko'rishganman xolos. Ular doim o'zlarini yonda olib yurgan shogirdlar bo'lmaganda? Bo'lmagan. Yo'q, bitta. Shuni so'rashgan, qaysi turda jurnalist so'ragan, nimaga shogird olib yurmaysiz deganda, meni yo'limda ijod qiladigan yigitlarni hali ko'rmadim deganlar. Meni ham bilmasdilar lekin. Hayotingiz mobaynida kimning yordamisiga ko'proq tekkan, Obid Asomov yoki Mirzabek Xolbek? Mirzabek Xolbek. Kuldiring ko'rsatuvga Mirzaga bilan chiqishlar qilganmiz. Ko'rganman. Kuldiring ko'rsatuviga ko'p chiqardi. Kim o'shanda aytganlar, keling teatrga, biz bilan ijod qiling deganlar. Mirzaga ham hammaga aytganlar. Juda ko'pchilikni olib chiqqan sahnaga. Shunaqa bag'ri keng odam. Qo'noqlar va dukkonlarga fikringiz. Yaxshi. Yomon emas. Shu mana shu nimalar havas qo'noqlar zukolardan chiqqan-ku. Million, bravo, dizayn. Yaxshi, yomon emas. Faqat endi bitta tomoni o'sha haligi. Sal nima ko'proqda? O'zi haligi bema'ni gapga qattiqroq kulgi bo'ladi-da, shunga aldanib qolishadi ko'pincha. Shu siz ham mavzu bo'lsa zo'r bo'lar. O'sha bema'ni gaplardan hazil qilishni o'ylagan paytlaringiz ham bo'lganmi? Bu bo'ladi, masalan, erkaklar davrasiga kirib qolasiz-ku. Ketadi shunaqa repertuarlar bittikda ketadi. Ja, bema'ni bo'lmasa ham sal qitig'i bor, nima gaplar ketadi. Shogird olishingiz haqida so'rashibdi. Nimasiga qarab olasiz shogirdlar? Iste'dodiga qarab olasiz, nimasiga qarab? Uy-joyga qarab olmaysiz-ku. Qanaqadir bir tanlov berasizmi? Misol uchun. Yo, o'zi bitta gaplashganda bundan. Tas rosa yurdi, qiziqchi bo'laman. Men aytdim, "Ey" dedim, oxiri. "Chiqmaydi sendan" dedim. "Necha kirding, ya faloncha yosh?" "Otaningga yordam bersang-chi. Ishlasang-chi, bolam." Ana shu bola ishga kirib pul topib, telefon qilib rahmat aytdi. "Ustoz, to'rmaslab bergan ekansiz." "Mana men hozir ishlayapman men. Ota-onamga yordam beryapman." Qiziqchi bo'laman deb yurganimda yuraverdim. Mana kitob. Muhabbating bo'lsa keyin qilaverasan. Buni ertakacha yo'q. Shuhrat, Shuhrat. Avvalo xonimga savolim. Agar san'atda ish qolmasa, Rossiyaga kelib ishlagan bo'larmidingiz? Siz Rossiyaga borib ishlab keldim yozda. Yozda Rossiyaga borib konsert qo'ydim-ku, mahallamizda gap tarqabdi. Zapetga tushib Rossiyaga ketibdi ishlagani. Litsenziyasini olib qo'yib Rossiyaga ketibdi degan gaplar qoldi. O'zi litsenziyasi olinganmi hayotda biror? U ras yo'q, Xudoga shukr. Unaqa vaziyat bo'lmagan, iloji bo'lmasin. Rossiyaga borib ishlash oson emas ekan, men ko'rdimda, musofirda yurgan ukalarimizni, do'stlarimizni ko'rdim. Zo'r pul topayotganlari ham baxtli emas. Oiladan uzoqda-da. Inda marka mashina minib yuribdi, mana bizani shu yerda Moskvada, Yekaterinburgda kutib olgan bolalar. Masalan, puli bor, yaxshi pul topadigan yigitlarda, lekin baribir mana u joyida otam tinchmikan, onam tinchmikan degan xavotiri bor-da. Oson emas. U endi men ko'rganlar, ular eng pul topib zo'r yurganlari, u kunni-kuniga ulab yurgan nechtasi bor u. Oson emas, musofirchilikda oson emas. To'g'ri. Oson emas. Bizlar shu Buxorodan kelib bu yerda qancha qiyin. Ha, mehnat og'ir mehnatdan tashqari tashvish bor-da ularda. O'ylov bor, eng yomon. Ikki tomonlama zarba bor-da. Sizdan motivatsiya oladigan odamlar bormi hayotda? Kimlardan? Mendanmi? Yo, siz o'zingiz kimdan? Menmi? Ha? Kimlardan? Otam motivatsiya olaman. Kuch olaman-da. Motivatsiya degan so'z ham yangi kirib keldi qani. Oxirgi paytda shiddat bilan kirib hamma yoniga egallashdi. Motivatsiya bu ketib qoldi. Shu siz kayfiyat oladigan demoqchisiz-da, o'shalik siz ruhlanadigan. To'g'ri. Shu otamni ko'rsam ruhlanaman, chunki mendan sog'lom, mendan baquvvat, mendan epchil, mendan chaqqon ko'z tegmasin. Uyga borsam surtaga chiqib ketdilar. Uzum. Uzib tushib. Biz kasal bo'lsak, dori ichib
atamız Oranım. Dedem aytadı. Şamanla kopan. Darıştınız mı? Ya. Çıkıp agar ot ağdardım. Yazılıp gittim dedi. İlahim umurlar uzak olsun. Canlar sağ olsun. Tursunov Şahzod Bey yazdı. İltimas okuyun degenler için okuyayım ben. Hojiboy Tojiboyevning shogirdiman deyish qanaqadir bir ochki yoki nom uchun kerakmi ularga degan. Yo'q, bu nom uchun emas, hurmat uchun. Hurmat uchun. O'sha insonga bo'lgan mani hurmatim va cheksiz minnatdorchiligimni belgisi bu. Hayotingizdagi qaysi xatolari agar imkon berilganda qaytib qilmagan bo'lardingiz? Bu savolla bir qo'yadi lekin. Shu xatoini bilib olmoqchida ular. Shuda, shu. Menda ishonchsizlik ko'proq edi. Bo'lmasa institutni bitirganim qachon edi men? Ishonchsizlik ko'proq edi haliga. Shasht dedimmi? Kamroq edi-da. O'sha xatoimni qayd qilmagan bo'lardim. Tavakkalchiroq bo'lardim sal. O'ta o'ylab ishlab yozib chizib tavakkalchi emasman. Zokirov Uralbek, Avazoxonni Jasur Umirov bilan adovati bormi? Nimaga bu savol berishgan bilmadim. Jasur. Jasur Umirov bilan men nima adovatim bor? Shunga aytaman. Jasur o'zim ukam-u. Yaxshi bola lekin mana shu mana joyi toza bola shu bola. U ovoz degan-ku? Ha. Shunga aytgan bo'lsa kerak. Qo'shib borishgan. Jasur, agar men o'sha kuni uyg'otmaganimda samolyotdan qolib ketardi. Xizmatga bordik, konsert qo'ydik stadionda. Surxondaryoda. Surxondaryoda. U yasinsa xonasiga kirib ketdi, men kirib ketdim. Endi men endi uxlab qolishim juda qiyin odammanda men. Talab soat 8 da samolyot uchish kerak. 6 da turib, o'zi choyimni ichib, men tayyormanda. Jasur esimga tushib ketdi. Bor taqillataman, qochmaydi. Tepaman, qochmaydi, eshiydi. Borib nimaga aytdim anu? Reception'dagi ayolga aytsam, kalit yo'q dedi-da. Ichkarida telefonni ham ko'tarmayapti. Xonaga telefon qilsin. Keyin menejeri keldi, menejeri podvaldan tushib, o'sha xonaning kalitini top chiqdi. Borib kalit bilan ochib, kirsam yotibdi-da uxlab. Turtib tepib zo'r qo'yibdim-da. Qancha payt oldi? Beg'amroq bo'ladi, o'sha o'sha qiz beg'amroq. Hojiboy Tojiboyev birorta latifalarni aytib bersin-da dedi. Ko'p odam yozgan. Hojiboy ekanmi? U Hojiboyga latifa aytmaganlar-da. Ha, o'sha mayli. Faqat voqea aytgan. Voqea mayli. Nima voqea aytib berish mumkin? Makaday, makaday ter. Makaday, makaday ter ketyapti deb. Haliga nimasini aytib beray. Latifa emas-u haliga. Laylaylar ikki qavatli uy quryapti. Dada tepaga chiqing. Tepada zo'r ko'rinar kamerasiz. Oyoq, bolam, oyoq. Degan gaplari bor-u. Uni ma'muraka ustoz aytib beruvdilar. Uylariga bordik, tepa so'riga chiqib o'tiribmiz. Choy ichib mehmonlar kelgan. Hojiboyga ham dadalari pastda o'tirgan ekanlar. Hojiboyga dada chiqing tepaga desa, oyoq bolam oyoq degan ekanlar-da. O'sha gaplarini o'sha nimada ishlatib yuborgan ekan. Qarang, sinchkov bo'lganlar-da. Hamma narsani e'tiborga olib, shunda hazil qildi. Ha, boy qarg'a ham bo'lgan voqea. To'ydan kelishayotib Buxoroda joyga ovqatlangani kirishganda yoz paytida, chilla issiq paytda ochiq kafe nimaga kirgan. Shunda devor ustida qarg'a o'tirgan edi. O'sha qarg'aga hazil qilib gapiruvdi Hojiboy o'sha paytda. Qarang, mamlaka bu yozda ketardi-yu bular ketmabdi deb turib, hali qarg'aga, "Hey, nima qilib o'tiribsan yozda kuni?" Mana shu ham qarang bo'lgan voqea ekan. Keyin gapirgan safida. Lekin zo'r qabul qilganlar shuni. Makkada, Makkada odamlar. Makkada, Makkada deb ketyapti. Tagida boshqa gap ham bordi. Yo'q-a? O'ylab ko'rish kerak ekan. O'ylab ko'radigan joyi ko'p buni. Hojiboy ekan. Men qaysidir bir yili Prezident akademiyasiga bordim. Rektori meni choyga taklif qildi. Shu toshxonasi bor ekan, o'tirib choy ichib o'tirib gaplashib o'tirib. Avazjon dedi. Prezident akademiyasining rektori aytgan.
ustozingiz faylasuf bo'lgan ekan. O adamın gaplarini endi tushunyapmiz dedi. Yaqinda uyimga yurib kuldirsam kerak degan gaplarni eshitganmiz. Nechinchi yil edi shu konsert? Endi u yilni bilamiz. 2003 yil aytgan shuni. 2021-20 yil uyimga yurib kuldir dedi. Qarang. Pandemiya bo'lib. Ko'p gaplar hayotga to'g'ri kelib qoladi. Falsafada hayot ko'p kuzatganlarda. Ko'p qattiq kuzatib olgan. O'shada, o'sha. Qattiq kuzatib olganlar. O'zlariga ham o'rgandi, shuni keyin. Ilohim shu hamma niyatlaringizga yeting. Xudo xohlasa 13-chi noyabrdan, 14-chida dam olamiz. Yakshanba kuni dam olamiz. Qani yakshanba kuni dam olib konsert qo'yaman. 14, 15, 15, 16, 17, 18. Xudo xohlasa. Xudo xohlasa konsert dasturiga mehmon bo'lamiz. Bo'linglar, boringlar. O'ylaymanki, o'sha mayli bizga o'sha orqadan kirishga ruxsatnoma qilib bersangiz ham borib reportaj qilamiz. Beramiz. Xudo xohlasa nasib bo'lsa. Konsertlaringiz yaxshi o'tsin, a'lo darajada o'tsin. Sizni juda hurmat qilamiz. Rahmat. Chin san'atkor deb bilamiz. Rahmat. O'sha birinchi intervyum ham anorog'i sizni birinchi intervyuingiz. O'sha konsertdan keyin bekordan ko'nglimga solmagan Xudo. O'sha paytda bilganmiz. Ko'nglingizga solgan ekan qarang. Kelganingiz uchun, vaqt ajratganingiz uchun kattakon rahmat. Sizlarga. Muxlislaringizga niyatlaringiz, tilaklaringiz. Muxlislarga nima deymiz? Sog'-salomat bo'lsin. Eng birinchi navbatda. Dunyoda ikkita ne'mat bor. Tinchlik va sog'lik. Tinchlik bo'lsa, sog'lik bo'lsa, qolgan hamma narsa bozorda sotiladi. Qolgan hamma narsani sotib olamiz. Shuning uchun eng avvalo tinchlik bo'lsin. Sog'lik salomatlik bo'lsin. Doim kayfiyatingiz zo'r bo'lsin. Konsertda kelinglar, mazza qilinglar, dam olinglar. Sizlarni tashrifingizdan xursand bo'lamiz. Sizlarni ham tashrifingizdan xursand bo'lamiz. Shukr qilaylik, faqat shukr qilaylik. Shukr, shukr, shukr va yana shukr. Shu shukr qilaversiz beraverar ekan Xudoim. Men onamni gaplari Noim turadiki, shukr qilsang menga yana beraman senga deydi Allohim. Deydi onam doim. Shuning uchun ham shukr qilaylik. Borligimizni o'zi mana shu o'tirganimizni o'zi shukr qilishga arziydi. Allohga shukr. Mana shu xotirjamligimizni o'zi shunga arziydi. Mana u haligi urush bo'layotgan davlatlarda ham yashaydigan o'rtoqlarim bor-da. To'g'risi bor. Shu yerlarda yashaydigan o'rtoqlarim bor. Kechqurun 9 dan keyin ko'chaga chiqa olmaymiz deydi. Xotirjam bo'la olmaymiz deydi. Xotirjamlikdan, tinchlikdan, sog'likdan ulug' ne'mat bormi? Mana shu ne'mat hamisha hamroq bo'lsa ham. Ilohim, ilohim aytganingizga salomat bo'linglar, rahmat sizlarga. Rahmat aka. Salom bo'linglar, rahmat.